Bitta voqeani aytib beraman, aka, esga keldi. Shunichi o'shanaqa главный qilib qo'ymasangiz bo'lmaydi. Tizerga qo'yamiz. Ha, tizerga qo'yasiz. Abbos haqida. Sharjada Chempionlar Ligasida biz 2021-yil. Abbos borgandi o'shanda, esingizda bo'lsa. Ha. "Sardor aka," dedi. "O, Abbos," dedim. "Man," dedi, "sizni," dedi, "muxlisingiz bo'lganman." "Yo'q," desam, "ha, man sizga," dedi, "o'sha Real Madrid 2017-yil Real Madrid bilan o'yindan oldin 'Aka, omad' deb yozganman Instagramda direktdan." Yo'q, aytsam, man yozganman. Balki chiqqan shunda keldi, direktdan +99 bo'lib ketadi. O'sha yoqqa kirdim, +99 ga kirdimda, kirib turib yozdim, nima isming desam, Abbos Fayzulla. Fuck, ha. Bitta yozsam, shuni turibdi, aka, Bormi hozir? 2017-yil bor, mana hozir Qani, ko'rsam. ko'rsatingchi. Mana 2017-yil "Omad ertangi o'yinga" deb yozgan Realdan o'yindan oldin. Keyin man 2021-yil "Rahmat kalta" deb yozganman. Abbos shunda 14 yoshligida. O'shanda yozgan ekan, qarang, ukamda Abbos ham.